Vodiyda yangilik. Kutganmidinglar? Yangi qoliplarimiz keldi akalar. Usta Umiddan master klass. Pichoqni urishiga qarang, qassob ham bunday urmaydi, ichiga dona. Pichog'ini torting aka. Jigarlar, sizlar uchun yangilik, yangi gulimiz. Kecha keldi. Qani. Deylar akalar, sizlar uchun yangicha gullarimiz yetib keldi. Tepa qismi bu, tepa qismi. Tepa qismi. O'zinglar ko'rib baho berasizlar. Ismini nima qo'yamiz endi? Bu gulimiz nomini. Ochcha, Kommentariyaga belgilab ketinglar akalar. tepa qismi. Mustahkamligiga o'zinglar baho beringlar. Ko'taring aka. Mana. Mana. Oling. Xo'p, usta Umidjon, endi pastiga navbat, ha? Pastdagi guliga. Mana endi mana bu gulimizni tepa qismi edi. Hozirgi olayotganimiz endi pastki qismi akalar. Bizlarni kuzatishda davom eting. Hali yangilari oldinda. Podpiska hamda like tugmachalarini bosib, do'stlaringizga jo'natib qo'ying. Ha, mashalloh. Qo'ying, qo'ying aka, ko'rsatamiz. Qani akalar, boshladik. Hozir gulimizni mana bu pastki qismi. Akalar, o'zinglar ko'rib baho beringlar. Hech qanaqangi dag'al bo'lib ketgan, chizilib ketgan bo'lmaydi bu. Latki chiqadi akalar. Mana tarafga rostlab olinglar qani. Dahshat. Dahshat chiqdi. Davay, joyiga qara. Qo'y, bu pastdagisi, mana bu tepadagi arkasi.